Kolangni emgin, ha. Kola ichgim kelyapti. Jobir, kolangni ichma. 500 so'm, tog'a. Chop. O'nta olib bacham, chop. Kola, kola. Dada! Vele, hali. O'g'lim, kola. Yo'q, vel. Yuragim yordi, nech pul bilan, Jobir? Aha. Oylikka beradi-da. 1000 so'mlik sen ko'rmagan ham bo'lsang kerak, man. Давай, hisobi. Dada! Kola ichgim kelyapti. Jobir, kola bormi? Chop, bacham, chop, o'nta ol bacham onasini. Chop. Общий ishlaring законный mi, Jobir? Dada, kola ola mana. Ha, nech pul berdi bizadan? 100 000. Ha? Ha? 100 000. 100. Chop, bacham. Uyami? Yo'q, bu kolani joyiga qo'y, bacham, suv olib kel, suv ichamiz. Suv nech pul? 5000. Ha? 5000? Chop, bacham. Uyami? Kranni och, bacham, krandan suv ichamiz. Ona, nima narx bu? Ey, nima qilyapsizlar? Ha, законный bo'ldi bacham. Ha, dada, kola icholmadik, nima ichamiz endi? Endi qasam ichamiz, bacham. Nima deb? Qaytib kola ichmaymiz deb. Endi o'zi dada bacha uyga boramizda. O'llak ichgan kolalarimizni eslab, потолок ka tuflab, kinnikka tushirib yotamiz. O'tgan safar man ikkita tushirib O'shal damlar, o'shal damlar.